O'zbekiston ba pesh, O'zbekiston olg'a! Mashalloh. Yuraksizlar. Siz, manga ayting, 222 80 tochka 83 dollar yozgan. Nechi bo'ladi? Yana tushdimi? Ya 503 ming tojikchasiga 503 ming. Opajon. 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 Mana bu sovg'alar ham pul hisobida tushdi. Jon opajon, Alloh yetarlicha rizqingizni oldingiz deb o'ylayman. Rahmat. Bitta chiroyli duo bering, kamini Xudoyim to'ldirsin. Umringizdan baraka toping shu qizimiz uchun. Mana inshaalloh uylarda deysiz, uylarda oling, uylarda quring. Nima bo'lishidan qat'iy nazar. Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Bu kunlar tarixda qoldi. Tarixda. Leopard! Mashalloh! Bitta chiroyli duo bering. Hozir man Sardor bitta surat olib ko'rsatay, siz tushunasiz. Opa Mana blok hozir- qiladi, opa ko'rsatmang, opa, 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 ketasiz, blok ketasiz. Bo'ldi, bo'ldi, Opajon, bo'ldi, tushundim. pulingiz bo'ldi. Qancha tushgan bo'lsa kamini Xudo to'ldirsin. Opajon, men zakotda mana qo'limdan kelgancha mana shu yerda turdim. Keyingi ochiratga ilojini beramiz. Rahmat, rahmat. Opajon!